Ne olurdu desli master tümük amızdan böyle yaptı. Yani 100 bin somun akıllı netürgen işimiz. Tamam, bu tarafta iş git yaptı fakat keçesi böyle yaptı. 8 metrge 3 metr bugün joy darvoza xona. Bu işimiz Toshkentda bo'lib turgan işimiz. Toshkent, O'nqo'rg'onda. Qorong'i tushib qolganligi uchun ko'rinmayapti. Bu tarafta ish ketyapti. Bu taraf 30 metrga 4 metr. Bu taraf 6 metrga 4 metr. Sizlar uylaringizning razmerini bilsalang, bironta daftarga razmerlar yozib turib bizga yuborsalar, siz sizlar tanlagan figura bo'yicha qancha tunikafon mahsulot ketishini hisoblab, kerak bo'lsa qancha summa ketishigacha hisoblab bera olamiz. Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlar. Mana bugun prosta kechasi video rolik qilyapman. Bu taraflar bo'lgan 035li master tunikamizdan bo'lyapti. Ko'rib turgan masalan. Narxini ham aytib o'tgan. 35likini 100 ming so'm naqlni turgan ishimiz. 56li rumbiklar va 12 santimetrli shikolad do'pichalar. Xo'p, bu tarafini ko'rsatib o'tgan. Bu tarafda ish ketyapti, faqat kechasi bo'lyapti. Bu taraflar bitgandan keyin bitta to'liq videorolik qilishga harakat qilaman. Hozircha mana mana shu yer o'zi bitgan. Shuning uchun mana shu yer o'zini ko'rsatyapman. Hozir bu joy 8 metrga 3 metr bo'lgan joy, darvozaxona. Bu ishimiz Toshkentda bo'lib turgan ishimiz. Toshkent, O'nqo'rg'onda. Bu taraflar hozir qorong'i tushib qolganligi uchun ko'rinmayapti. Aslida bu taraflar ancha tikida. Bu tarafda ish ketyapti. Bu taraf 30 metrga 4 metr. Bu taraf 6 metrga 4 metr. Bu taraflar ham shu 35likdan bo'lyapti mana. Master. Albatta do'stlar, biz bilan bog'lanish uchun ekraningizdagi raqamlarga telefon qilib bog'lanishlar mumkin. Biz O'zbekiston bo'yicha ish olib boramiz, chunki stanoklarimiz olib borib ish qila olamiz. Ko'pchilik, xo'p, Rossiyadan yoki boshqa davlatlardan telefon qilishadi. Telefon qilib turgan bo'lsa-da, agar Rossiya yoki boshqa davlatlardan bo'lsa, mana shu ekraningizdagi nomerlarda Telegram, WhatsApp, Imo, TikTok, Viber hammasi bor. Biz bilan bog'lanish chaqnoqa muammo emas. Agar sizlar uylaringizning razmerini bilsalang, bironta daftarga razmerlar yozib turib bizga yuborsalar, siz sizlar tanlagan figura bo'yicha qancha tunikafon mahsulot ketishini hisoblab, kerak bo'lsa qancha summa ketishigacha hisoblab bera olamiz. Shuning uchun bemalol mana shu ekranlardagi raqamlarga bog'lanishlar mumkin. Xayr, salomat bo'lasizlar.